Yozda hovlingizda ko'proq parranda boqmoqchimisiz, lekin eski usulda tuxum ochirish qiyinmi? Elektr o'chishi yoki bitta havo sababli mehnatingiz zoye ketishiga yo'l qo'ymang. Yangi avlod 30 talik to'liq avtomatik aqlli inkubatori keldi. Bu shunchaki quti emas, haqiqiy hayot beshigi. Harorat, suv va tuxum aylantirish barchasi avtomatik tarzda. Shunchaki tuxumlarni qo'ying va natijani kuting. Uskuna favqulodda akkumulyator ulanish joyiga ega. Shuning uchun elektr o'chib qolsa ham xavotir olmang. Zaxira quvvat manbaiga ulab, inkubatsiya jarayonini to'xtovsiz davom ettirish mumkin. Maxsus ko'pik qutisi esa hatto erta bahordagi sovuq kunlarda ham har bir hayotni issiq saqlaydi. 30 ta tovuq tuxumi, 45 ta kaptar tuxumi yoki 75 ta bedana tuxumi. Roliklar orasidagi masofani xohlagancha sozlang. Bir uskuna, ko'plab imkoniyatlar. Zaxira quvvat ulanishiga ega. Bunday aqlli inkubatorning asl narxi 1 million 200 ming so'm edi. Ammo bugun to'g'ridan to'g'ri ishlab chiqaruvchidan yarim narxida, atigi 599 ming so'mga sotib olishingiz mumkin. Birinchi bo'lib buyurtma bergan 60 ta xaridorga qo'shimcha ravishda professional tuxum tekshirgich, fonar, zaxira suv idishi, oziqlantirgich va to'liq qo'llanma sovg'aga beriladi. Hozir oling va darhol ishni boshlang. Omborda atigi 100 dona qoldi. Tugashi bilan narx asliga qaytadi. Bunday imkoniyatni qo'ldan boy bermang. Boshqaruv paneli oddiy, yoqish, o'chirish va rejimni tanlashni keksalar ham oson o'rganib oladi. Pastki qismidagi olinadigan suv idishi bakteriyalar ko'payishining oldini oladi va tozalashda qulaylik yaratadi. Asl narxi 1 million 200 ming so'm bo'lgan aqlli inkubator bugun maxsus narxda 599 ming so'm. Butun O'zbekiston bo'ylab tezkor yetkazib berish mavjud. To'lovni mahsulotni qo'lingizga olgandan keyin qilasiz. Hoziroq qo'ng'iroq qiling. Boylik inkubatorini uyingizga olib keling.